Navbatdagi mavzu qo'shni burchaklar. Qo'shni burchaklarda biz quyidagi ma'lumotni bilishimiz kerak. Sizlarga ma'lum, yoyiq burchak, mana bu burchak 180 gradusga teng, ya'ni mana bu burchak 180 gradusga teng. Burchak u teng 180 gradus. Agar o burchakdan men nur chiqaradigan bo'lsam, marta o halda mana bu yerda ikkita burchak hosil qilamiz. İkkita burchak hosil bo'ladi. Birini alfa bilan belgilaydik. İkincisini beta bilan belgilaydik. Bu alfa va beta burchaklar qo'shni burchaklar deyiladi. Sizlarga ma'lum, qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Ya'ni mana bu burchak yoyiq burchak 180 gradus. Demak, alfa qo'shib beta 180 gradus. Bu mavzuda asosiy ishlatiladigan formula mana shu. Alfa plus beta teng 180 gradus. Shu formula yordamida biz masalalarni yechamiz. Va birinchi masala. Chizmada berilganlarga ko'ra x ni toping. Bu yerda mana bu x ga teng, bu x plus 16 gradus. Va chizmadan ko'rinib turibdi, bu burchaklar qo'shni burchaklar. Shu sababli ularning yig'indisi 180 gradusga teng. Ya'ni x qo'shuv 16 gradus teng 180 gradus. Demak 2x qo'shuv 180 ni 16 ni o'ng tomonga o'tkazib boramiz. 180 minus 16. Hop, 10 ni ayirsak 170, 6 ni ayirsak 164 gradus. Endi 2 ga bo'lamiz. X teng 2 ga bo'lsak 82 gradus bo'ladi. Shunday qilib x 82 gradus ekan. Javob 82 gradus. Navbatdagi masala. Mana chizmada nimalar berilgan? Ikkita burchak berilgan ekan. Biri beta, biri alfa. Alfa minus beta 20 gradusga teng. Beta burchagini toping. Mana bu burchagini toping. Bizga bitta tenglama yetarli emas. Bu yerda noma'lumlar ikkita. İkkita noma'lumni topish uchun odatda bizga ikkita tenglama kerak bo'ladi. İkinci tenglamani qayerdan olamiz? Mana ikkinchi tenglama berilgan. Qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Demak, ikkinchi tenglamani yozamiz. Alfa plus beta bu yangi masalaga tegishli. Alfa plus beta 180 gradusga teng. Shunday qilib biz ikkita tenglama hosil qildik. Bittasi berilgan, ikkinchisini mana qo'shni burchaklarini uchun mana bu tenglik o'rinli ekanligidan yozdik. Endi betani topish kerak. Tenglamalar sistemasi, noma'lumlar alfa va beta. İkkita tenglama, ikkita noma'lum. Biz undan topa olamiz. Masalan, tenglamalarni bir-biriga qo'shsak, alfa qo'shuv alfa 2 alfa bo'ladi. Beta minus beta 0 bo'lib ketadi. Teng 20 gradus, 180 gradus, 200 gradus bo'ladi. Bu yerdan alfa 2 ga bo'lsak, alfa teng 100 gradus ekanligi kelib chiqadi. Alfani topdik, endi betani topish qiyin emas. Buning uchun alfani qiymatini mana tenglamadagi alfani o'rniga olib qo'yamiz. Demak, alfa 100 gradus o'ng tomonga o'tkazsak, hop, tenglamani yozaylik oldin. 100 gradus qo'shuv beta teng 180 gradus. Beta teng 180 minus 100 80 gradus. Shunday qilib javob beta teng 80 gradusga. Masala yechildi. Navbatdagi masala. Qo'shni burchaklarning biri ikkinchisidan 20 gradusga katta. Shu burchaklarni toping. Endi masala matn bilan berilyapti. Mana chizmada berilsa, masala ancha sodda bo'ladi, ancha oson bo'ladi, tushunishga oson bo'ladi. Agar masala matn bilan beriladigan bo'lsa, biz dastlab chizmalarni chizib, berilgan ma'lumotlarni, berilganlarni chizmada belgilab chiqishimiz kerak, nimani topish kerak, hammasini qo'yib chiqishimiz kerak chizmaga. Xo'p, masalani yechish uchun o'chiramiz.
Masalani o'qiymiz. Qo'shni burchaklarning biri ikkinchisidan 20 gradusga katta. Xo'p, demak, masala qo'shni burchaklar haqida ketyapti. Qo'shni burchaklar chizamiz. To'g'ri chiza olamiz. Birorta nuqta olamiz, nur chiqaramiz. Ana qo'shni burchaklar hosil bo'ldi, ikkita burchak hosil bo'ldi. Biri ikkinchisidan 20 gradusga katta. Va birini x bilan belgilaylik. Bu holda ikkinchisi x plus 20 gradus bo'ladi. X ikkinchisi biri ikkinchisidan 20 gradusga katta. Demak, mana bu burchak bundan 20 gradusga katta. Hop, shu burchaklarni toping. Demak, ikkita har birini topishimiz kerak ekan. Hop, dastlab x ni topaylik, keyin x plus 20 gradusni topamiz. Bu yerda ham burchaklar qo'shni bo'lganligi sababli ularni yig'indisi 180 gradusga teng. Shundan foydalanamiz. Demak, x qo'shuv 20 qo'shuv x, mana bu qo'shuv x teng 180 gradusga. Soddalashtiramiz. 2x teng 20 ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak 160 gradus. 2 ga bo'lamiz. X teng 80 gradus. Demak, x'ni topdik. 80 gradusga teng ekan. Bu holda mana bu x'ni o'rniga 80 qo'ysak, 80 gradus. X plus 20, 80 qo'shib 20, 100 gradus bo'ladi. Shunday qilib javob 80 gradus va 100 gradus. Biz burchaklarni topdik. Xo'p, navbatdagi masala. Qo'shni burchaklar nisbati 4 taqsim 5, 4 bo'lib 5 kabi. Bu burchaklarni toping. Xo'p, masalani yechamiz. Qo'shni burchaklar, yana qo'shni burchaklar to'g'risida gap ketyapti. Mana bu kichigi, bu kattasi ekan. Nisbati 4 taqsim 5 kabi. Bunday masalalarda biz quyidagicha yozib olsak osonroq bo'ladi. Masalan, mana buni 4x deb olaman, ikkinchisini 5x deb olaman kattasini. 4x va 5x. Mana shunday qilib yana ikkita burchak hosil qildik. Biri 4x, mana ikkinchisi 5x. Va bu burchaklarni toping. Demak, 4x ni topishimiz kerak. Noma'lum va 5x ni topishimiz kerak, noma'lum. Yana qo'shni burchaklar to'g'risida mana bu tenglikdan foydalanamiz. Qo'shni burchaklar yig'indisi, ya'ni ularni qo'shsak 180 gradusga teng. Demak, bu yerda 5x qo'shuv 4x teng 180 gradus. Mana bu tenglikni hosil qilamiz. Endi soddalashtiramiz. 10 5 ga 4 ni qo'shsak 9 bo'ladi. 9x teng 180 gradus. Bu yerdan x ni topamiz. 9 ga bo'lsak 20 gradus ekanligi kelib chiqadi. Biz x ni topdik. Yana masalani o'qiymiz. Nimani topish kerak? Eng oxirida biz masalani yana o'qib, nimani topish kerakligini o'qib, keyin tugatishimiz kerak. Bu burchaklarni toping. Biz hozir burchaklarni topganimiz yo'q. X ni topdik xolos. Endi bu burchaklarni topamiz. Hop, 4x x 20 gradus bo'lsa, 4x 4 ko'paytirib 20 80 gradus bo'ladi. 5x chi? 5 ko'paytirib 20 100. Demak, 100 gradusga teng ekan. Ana endi biz burchaklarni topdik. Javob bu burchaklar 80 gradus va 100 gradus.